Еще hoy! Hoy yoy! Еще hoy! Hoy yoy! Еще hoy! Hoy! A parasati yo'q, mo'sosramay o'la. A bolalarni so'kormang. Hozir hoy yoy qilib qo'yaman, jim o'tir. Еще hoy! Hoy yoy! Chiroyli qil, jahl qilmasdan. Еще hoy! Hoy yoy! Bitta ichni bermang dada. Endi ammasini uyini talashyapsanmi? Dada olma bermayapti. Meniki bu. Bo'kkini ich yeysanlar mana shu olmani. Dada hammasini yeyolmaymiz-ku. Yeysan! Tez-tez bo'l, yana bir so'mka turibdi. Yeysanmi? Ikkinchi aka ukalar narsa talashishgan, Voy dadasi bolalarimga nima qildi? bo'kib qoldi. Endi nima qilamiz? Ha, hozir klizma chaqirganman. Yana o'zi ham keldi. Kimdan boshlaymiz? Rahimboy o'g'lim qaydasan? Zapravkadan chiqdim dada, tinchlikmi? Kim bilan kelding? Shu Ruslan ukam yeysiz. Dada mana hozir qaytyapman, qaytyapman, esimdan chiqib qolibdi, uzr. Tez-tezga qo'y yog'i. Bu darmet bolalar dastidan Xonsaroyda Mega Planetda oldida joylashgan Xonsaroy yulduzi loyihasida uy olib chiqib ketamanmi deyman-da. Gazga hayda. Gaz oldim dada. Senga gaz olamiz. A, parosati yo'q. Dadam uxlayapti ham demaydi. Boshimda, qoq boshimda. Xo'p. Hozir somsaxonaga sous qilaman.